Hop. Malade, c'est. O da hatırcan bir yat diyor. O da. Endi urganda tarqon ya. Hech sa tortinchi. Oldik. Kimdir oldin ovozi bor. Molni qarang. Nimarajon? Bo'ldi deyapti. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani Pichoy mahallasiga kelganmiz. Obunachilarni bilasiz, Pichoy mahallasi shunaqa yemlashga tayyor Greenfort. Akalar, Simmental, Avlukol novoslarini optin sotishyapti. Shular sizlarga hozir bittalab ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 28-iyun muborak juma kunida optinchi gamiz uyda boshladik. Assalomu alaykum aka. Nimrozon, yaxshimisiz? Xo'p, yaxshimi aka. O'zingiz yaxshimi? Aka, musofirda yurgan aka-ukalarga aka, alangalik salom. Yashang, rahmat. Aka, o'tgan safargi novosa qayerga ketdi endi? Aka, uni beshtasi Andijonga ketdi. O'zi Andijonda kelin bo'lib ketdi, faqat video chiqarib qo'yishdi. Ikkitasi Farg'onaga ketdi aka. Ha. Qolgan 3tasi Qo'qonga sotildi aka. Ha, yaxshi bo'pti aka. Bo'lmasa bugunga nechta novos qaramiz aka? Hozir aka bugunga 9ta aka. 9ta? Bo'ldi gap. Bo'lmasa boshlaydik aka. Qani? O'z Greenfortlar tez sotilib ketyapti, bilyapsizmi? Aha. Talab katta bo'lib ketdi. Talabga qarab yakunlayapti. O'zim ham Greenfort oldim. Keyin aytib qo'yaylik. Qani? Bo'ylari akalar 1.14 deyapti aka. Ba'zan qarasa 15-16 deyapti. Buni xotirjam 14. Bo'yiga o'lchash kerak yo'q aka, endini qarang. Aha. Qani? Akalar mana. Yoqqan tanlayverasizlar, tanlaganlaring uylaringga yetib boradi. Dastlabki xizmatlarimiz tekin. Qani chiqaveringchi? Bo'lak bo'ldi. Qani? Bo'sh olib qo'ying, bo'lmasa mana o'zini holatiga olib qo'ying. Mana akalar, birinchisi qora qizil degandan, bilasizlar akalar, tozasi. Greenfort o'ta tozasi. Arqonni bo'sh olib qo'ying. Mana akalar. O'zigini aytib qo'yasizmi? Uchoviga bitta aytaman. Sherigi bor-da ikkita. Ha, bo'ldi aka, olib kiring bo'lmasa. Arqon tushmagan ekan, qaysarlik qilyapti. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi bo'lsa, o'lchamang. Yana katta. 15 beramiz, bu dalroq ekanda. Yana katta bo'ladi shu. 15 bunisi akalar 17 turibdi. O'lchamang, qo'yaramiz hozir. Hammasini 15 dan hisoblayveraman hoji aka. Ya, bugun mana shu kishidirlarga. Ha, narxlaridan bomba qilaman hozir. Endi gap. Tushmaganda, ha? Qani? Bo'ldi aka. Mana shuni turasan. Akalar, mana Greenfortni toza variantlari. Hop, yemishlari joyida aka. Yemish sog'ligi bir haftaga. Nech bildingiz buni sizga? O'zigami? O'ziga 13 million berishadi. Mashhur zo'r narx aka. Greenfortga zo'r narx bo'ldi. Mashalloh. Ikkita udar sherigi ham bor, hozir ko'rasiz. Bo'ldi. Bitta quyoqchi yo'q qo'yamiz, a? Aha. Hop, ko'ringchi. Qani? Qani? Nasa boqay deganda? Bunisi aytibman, aka. Xotirjam 18. 20 ham chiqishi ham mumkin. 20 desa 15 hisoblayveraman. Mashalloh. Yaxshi bugun. Narxlar ham, kayfiyatlar ham, ha? Hallo darajada. Bora juma kunda, ha? Yaxshi. Uchalasiga bitta narx aytaman hoji aka. Gapirinchi bo'lmasa? Uchalasiga 40 million beraveradi. Vo. O'shanda 13 million 300 ga to'g'ri kelami? 350, 230. Telefon qilaversa o'tib ham beraman. Obunachilarimiz bugun haqiqiy narxlar tushib ketdi. 3 ta Greenfort tozasi. Xo'p, 1 2 3 bo'lyapti, shu bo'yicha. Sherlarni ko'rsatib qo'ying, sherlarni ham. Xullas 40 milliondan ham o'tib berar ekansiz-a? Aha. Zo'r. Obunachilarimiz, mana Greenfort shovozlari. Bular rosa qo'shilgan vaqt kelgan, yemlashga tayyor variantlari. Men ham ataylab shunaqa kattaroqdan oldimki, xudo xolasa tezroq natija oladigan maqsadda, akalar. Haydanchi bitta parallelik uchrasini ko'rakchi. Ey, cho'vi rosa bir parda. Rosa qor. Yerda turgan cho'vi ham. Ha, qora qizillar ekan, mana. Bo'ldi gap yo'q aka. Ma'qul. Keyingisi. Keyingisi o'zimiz joylarini sifati. Sifatli udarlaridan. Qani? Akalar, mana yelkasiga baho berib qo'yamiz. O'lchab qo'yaymi? Ayt, o'lchanchi. Ya, bu sifati kelyapti. Bo'ldi, ana qanaqa qo'yaring. Ha, buni ham 15 deb o'raveraman. Ha, buni hoy tursinchi. Akalar, mana joylarini o'zimiz zaydani semiz variantlari. Xudo xolasa. Hali buzoq hali hoji aka. Qo'shiladigan vaqt kelgan. Buzoq, a? Buzoq, buzoq. Yelkalarini qarang, o'ta yelli. Tepmaydi mahal. Qani?
Monam kim tepishdi bular hoca aka? Yaqin bora olmaydi. Malades. Aka nechib olgan buni pulni? Buni puliga 10 necha 2 beradi. Nasa yer bag'ini olsa ekan. 10 necha yarim desam, albatta olib ketmasa 10 necha 2 berishadi. Qancha kam aka? Kirib borishni ayting. Telefon qilib olsa kelishamiz. Aka, bugun naqd tushirib yuboramiz men. Olsa so'ramay, kirib borish qancha? 10 necha million kirib boraveradi. Bo'ldi. Men telefon qilyapti, 4-chi mol deyapti, uyga kirib boryapti. Kirib boryapti. Bozorga bo'lib tekin. Tekin, tekin, dastlabkidan muammo yo'q. Puliga qo'shilib qolmaydi, aka? Yo'q, yo'q, puliga qo'shilmaydi. 13 millionga aka kirib boradi. Qara kengiz. Yim uni su, vaqti balanda bu. Yo'q. Nechi ekan bu? 120. Xotirjam tursin-chi mana. Tak, tak, nima surib boryapti? Mana. Akalar 122. 21 deng. 20 ham hisoblayveram. Mo. Iniga ketdi, mo. Gazi ham ularga qaraganda uzun ekan. Gazi ham 15 sent, 20 sent uzun. Haqiqiy paltarashka. Mana shu green footlarichi, mana shu oq yoyli borki, mana shu yelkasigacha kelgani o'ta zo'r bo'lar ekan. Tozasi bo'ladi-da, 100 talligi bo'ladi toza. Men ishlar yurganingizni bilib qolar ekansiz-da. Qani? Hali bo'qib ostilar qilyapman, borin. Molni bo'ynini qarang. Arxon to'g'ri, qachon bir. Voh, akalar. Chempion, ovozda. Mashalloh. Xo'p. Hech bildingiz aka buni? Buni o'zigami? Nima qildim? Hali ko'rilganmiz aka. Ha, gapiraveringchi. O'ziga 16 million beradi, kirib boradi uyga. O'ziga 16 million. Haqiqiy bo'sh qop ekan-a? Haqiqiy bo'sh qop. Boshqa gap topolmadim bunga. Yemga tayyorda. Yebich sog'ligi ham joyida. Akalar novos o'ta sog'lom o'zi ham bilinib turibdi. Mol bo'ynini qarang. Gazam. Qayu mana. Mashalloh. Aka 16 dan qayerga berasizmi? O'zi 16 yaxshi etdi, yo'q aka. Yo'q, yaxshi etdingiz. Telefon qilishib olsak kelishamiz. Endi bular bilan qo'shib olgan bo'lsa tushadi narxi. Optimiga undan yo'lda qilib boramiz. Bo'ldi, qani. Masalan, siz ki parodamisiz, aka? Qani? Yo'q, 30 dan oshyapti. 30 o'zi kerak. 30. Mana 30. Xotirjam. Yo'q, yo'q. Oyoq ko'taryapti, ya? Qani ko'rakchi. Ha, shoh kutilgan ekan-a? Zavod shoh, zavodskoy. Qani, qani, qani. Mashalloh. Obuna ajlarimiz. Ana mana qarang. Biz o'chada hali qarang. Shu holiga buzu. Shu holiga buzov. Voh, voh, voh. Akalar. Chempion, yo. Mana qulog'i sirg'alanib turib, fermadan chiqqanda hoca aka. Ha, ha, qani. Voh, ko'rdim, ko'rdim. Puli qanaqa ekan aka buni? Buni puli 15 ga o'tib beramiz. Zo'r narxi. Qancha o'tib beramiz? 300 ming o'tib bersam bo'ladimi? 500 ming o'ting endi shuncha. 500 ming ko'payib ketadi-da, pishqoq narxi deysiz siz ba. 200 desam mana shunday deysiz ba ba'zi. Endi kim kelmayapti. O'z yaxshi etdim hoca aka. Yo'q, pul arzon bo'ldi. Hozir Green Food bilan solishtirgan bo'lsak, akalar 1 million arzon bo'ldi. Ha, bo'ldi aka. Savdolash olish bo'ladi. Ha, telefon qilish bo'lsa kelishamiz. Mol o'ta o'zini bosib olgan mol lekin. Xotirjam, o'ta xotirjam akalar. Endi bunga ayama berish kerak Dilmurodjon. Endi bosish kerak. Bo'yi o'sib olgan, suyagi rosa buzilgan akalar, endi bunga et kerak. Munisini qarang, munisi undan ham go'zal. Xo'p. Bu qanaqa paroda aka? Bu smetalgacha chiqishganda. Smetalni. Ha, smetalni. Ko'ring munisini. 22. Bugun bo'ydan mollar yapsizda haqiqa. Ha, olgan odam mazaqi boqadi-da. Semirtirib olsa bo'ldi. Akalar, bu og'irroq keladi, gazi bor novot bilasizlar. Yo, arasidan ham xotirjam o'tib ketdi-yu. Yo'q. Qisqamadi hozir arasidan. Ora borligini ham. Nima bo'ldi? Sakra-sakra o'tardi. Qani? Mashalloh. Bunga ham shu gap. Aka, haqiqiy bo'sh qop. Bo'sh qop, bo'sh qop. Shuni bosish kerak endi akalar. Xudo xolasi bu novos. Mol orqalarini birib qo'ying, orqalaridan. Xonasi kelibdi. Raza foyda qilgan xonasi kelibdi novos. Yegizidan joyi keldi hoca aka, sayram joyi keldi, yegizishga. Aka, nech pul puli? Bunga ham 15 beraveradi. Bunga ham 15. Ikkalasi gapirib qo'ying aka, bir kishi olsin. Ikkalasiga hammi?
14-16 dan beri bir joyga ketadi. 10 turi 6dan bo'lsa 29 million 200 ming bo'lyaptimi shunda? 29 million deb ko'ring aka. 29 ni qo'shib beraman. To'g'ri ko'ring aka. 29 ni qo'shishadi beraman. Qani? Bu tarafdan ko'rayapsiz. Ha. Original hoj aka. Ha, to'g'ri o'lchadi. Bo'yini bu 20 dan oshyapti. Akalar telefon qizib ketyapti. Uzib-uzib olyapmiz. Bu qanaqa paroda? Semental? Semental, semental. Bo'ylari 26-25 deyapti. 25 deylik aka. Ha, bo'ldi 25. Bu molni hozir chiqqanda o'zingiz ko'rib baho berib olasiz. Bo'yi keramiz deb o'rasiz mana. Mendan sakrab o'tamiz endi. Sakrab o'tar endi. Qisqa sakrab deb ham onaga o'xshab. Qani? Vo. Maladets. Kimdir oldini ovozdi. Molni qarang. Azmurodjon. Bo'ldi deyapti. Telefon qilyapti hozir. Saz ko'taraveraman ekanda. Mashalloh. Turishini qarang. Ichkarida ko'rinmas ekanda bu tashqariga chiqqanda. Oldicha ko'rinib ketdi, hoja aka. Qani? Molni qarang. Arqonni deb qaraningchi. Obunachilarimiz sementalni shunaqa to'qol variantini boqaman deganga tavsiya qilamiz. Ki tepalari ham. Yetti yo'q, ha? O'sha mol bedanni ko'ram. Mashalloh. Buni kilogrammini aytamizmi? Kilogrammi shu 250lik shunaqa atrofida. Maqvatligini topib. 250lik, ha? Ha. Voy, mashalloh. Molni gazini qarang. Hozir aka to'g'risi men gapira olmay qoldim. Hayratdaman. Pulini ayting aka. Puli 18 kami bor. Ya, aka, kelishtiring. Kami bor, hoja aka, so'rayapsizlar. Qancha? Hech bu qilamiz. Ay 17 bo'lsa go'zal narx bo'ladi aka. Yo'q, bitta sherigi bilan aytay, bo'lmasa ekoni bilan juppiga sotamiz. U avlokolmi? Aha. Qani o'tsinchi? Zo'r ekanchi bu, obunachilarimiz. Bo'ldi, badanini qarang. Yazini qarang, tozaligini. O'tgan safargidan shu qo'ygan, ha? Yo, bu oldingi molimizmi? Bitta qoldimi shu? Ikkita qolgan, qoldi-yu Greenford. Men tanimayapman uni. O'zgartirib qo'ydim-da, vallohi aka. Bu vaqtimda 28 ming. Bo'ldi. Bu ham dam olib-a? Mol endi orqangga urgandi. Ha. Sho'g'li qila turadi-yu. Hop. Mana bu esa. O'ta xotirjam yuyapti-yu, o'ta. Endi urgandi orqangga. Qachon tortingchi? Oldingiz. Bo'ldi, ana shuni tursin-chi, ko'rib olaylik biz. Obunachilarimiz endi tarixni o'zlaring beringlar. Novos va chempion qopdi bitta. Haqiqiy to'qol variantlardan. Avlik bo'ldi. Avlik bo'ldi. Tumshuqlari ko'k variantida. Ilhom akamda bor bunda. Ilhom akamda sherigi bor buni, ha. 800 kilo bo'yapti hozir. Bular tonnali ham bo'ladi. Tonna bo'ladi, tonna bo'ladi. Oyoqlar baqvatda hoja aka chunki. Chunki birinchi syomkani boshlaganimda Avlikolda muqob oqsillardan boshlaganman. U novosa vaqt endi topdi edi. Shunaqada. Qani? Qancha bo'ladi pul aka? Hoja aka bo'ladan aytib qolay, ha? Qani, gapiring. Unisiga 18, bunisiga 19 beradi. Xo'p, 18, 19. Xo'p. Ish bitadi qanday to'rak u 20 million kami bor deyish kerak yo'q. Jupiga gapiring. Bir kishi oladigan qilib jupiga muncha bo'ladi? Bir kishiga 37 ga kirib boraveradi. Dastavkasidan. Dastavkachida. Bo'ldi aka, olib ko'ravering. Zo'r narx bo'ldi. Mol qo'polligini qarang. Maladets. O'ta xotirjam, o'ta yuvosh variantda o'rnashtiramiz. Qarang, hashti ham ko'rib qo'yaychi, pandaychi. Vallohi to'liq videosini ko'rsatib qo'yaman. Sanab. Oh, oh, oh. Haqiqat egizak. Xo'p. Aka quyuq suvni qo'ramizmi? Quyuq suv qilamiz-da. Hisoblaganmisiz? 14 yarimdan beradi quyuq suv hammasi. Hammasiga 14 yarimdan bo'lyaptimi? Ha. Hozir aytilgan narxlar bilan hisob tur. Aytilgan narxlarni hisoblasangiz osh chiqadi. Ha. Ish bu olay. Bab o'tib ber deyshadi, obunachilaringiz beradi. 14 yarimdan yozib qo'ying. 14 yarimdan yozib qo'ying, kirib borish 14 yarimdan. Ha, bo'ldi gap yo. Yo, aka hisoblasam hisoblab beraveraman hozir. Hisoblasam oshib ketadi-da aka.
14.5 dan agar misol uchun etilgan narxlardan arzon bo'lsa bo'ldi.